Ma'lumki, yangi yil boshidan qator huquqiy hujjatlar ijrosiga kirishildi. Ulardan biri O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 9-noyabrdagi tadbirkorlik faoliyatini davlat tomonidan tartibga solishni soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risida farmoni. Unga muvofiq, tadbirkorlar faoliyatiga doir talablar qayta ko'rib chiqilib, qator yengilliklar joriy qilinmoqda. Ayni paytda biznesga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiluvchi 6000 ga yaqin normativ huquqiy hujjatlar, 40000 ga yaqin texnik jihatdan tartibga soluvchi hujjatlar mavjud. Bundan tashqari ayrim faoliyat turlari bo'yicha o'rnatilgan murakkab talablar ushbu sohalarda yangi mahsulotlarni, texnologiyalar va xizmatlarni joriy etishni qiyinlashtiryapti. Shu bois farmon bilan tadbirkorlikni davlat tomonidan tartibga solishning chegaralari aniq belgilab berildi. Ya'ni bunda tadbirkorlikni tartibga solish chegaralari ularni tartibga solish vositalari bilan belgilanib, ya'ni aniq 10 ta vositalar bular tadbirkorlik faoliyati ustidan davlat nazoratini amalga oshirish, ularni faoliyatdan ro'yxatga olish, ularga litsenziyalar ruxsat berish yoki boshqa xabardor qilish tartibi shaklidagi hujjatlarni joriy etish shaklida tadbirkorlik faoliyati ustidan davlat nazoratini amalga oshiradi. Ya'ni mazkur prezident farmoni bilan ularning chegarasi aniq belgilab berildi. Tadbirkorlik faoliyatini tartibga solish maqsadlariga to'xtaladigan bo'lsak, ular tartibga solish faqatgina inson sog'ligi va hayotini muhofaza qilish, ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish, shuningdek tadbirkorlarga qo'shimcha imkoniyatlar yaratish maqsadida amalga oshirilishi va faqatgina normativ tusdagi hujjatlar bilan joriy etilishi belgilanmoqda. Farmonga ko'ra 2023-yilning 1-yanvaridan boshlab tadbirkorlar uchun bir qancha majburiy talablar bekor qilindi. Xususan shu kunga qadar tadbirkorlik subyektlari ustav fondini kamaytirmoqchi bo'lsa, bu haqda o'z kreditorlarni yozma ravishda xabardor qilishi va ommaviy axborot vositalarida e'lon berishi zarur edi. Mazkur farmon bilan ushbu talab bekor qilindi. Shuningdek, yangi import avtomobillarini sotish ishlab chiqaruvchilarning rasmiy dillerlari hisoblangan yuridik shaxslar tomonidan amalga oshirilishiga oid talab bor edi. Ushbu talab mazkur farmon bilan 2023-yil 1-yanvardan bekor qilindi. Rasmiy diller hisoblanmagan barcha yuridik shaxslar hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar ham import avtomobillarini sotish faoliyati bilan shug'ullanishi belgilandi. Bundan tashqari farmonga ko'ra tadbirkorlik sohasidagi majburiy talablarning yagona reyestrini ham yaratish ko'zda tutilgan. U 2 bosqichda bo'lib 2025-yilning 1-iyulidan to'liq ishga tushiriladi. Eng muhimi shundaki, ushbu reyestrga kiritilmagan talablar bo'yicha tadbirkorlarga nisbatan javobgarlik belgilash taqiqlanadi. Agar davlat organlari ularni tekshirish kelganda, mana shu reyestrda belgilangan talablar bo'yicha tekshiradi ularni, faqat undan tashqariga chiqa olmaydi. Bu tadbirkorga ham kafolat hisoblanadi. Ushbu farmonda shu narsa nazarda tutildiki, qaysi bir tadbirkorlik faoliyatini olib borayotgan subyektda o'tkazilgan sayyor tekshiruv bo'ladimi yoki boshqa soliq tekshiruvlari bo'ladimi, ularning natijasi bo'yicha bundan buyon tadbirkorlarga to'g'ridan-to'g'ri sudlarga shikoyat qilish huquqi berildi. Bu endi biz tadbirkorlarni davlat himoyasida ekanligimiz, davlat bizni qo'llab-quvvatlashi haqida bizlarga ishonch beradi, yangidan yangi kuch beradi. Ayni paytda farmon ijrosini samarali tashkil etish borasida amaliy harakatlar boshlandi.